16-22 mart haftaligida jahonda va O'zbekistonda bo'lib o'tgan marketing va biznes yangiliklariga bag'ishlangan hafta dayjestimizni boshlaymiz. Eng avvalo barchangizni kirib kelgan Ramazon hayiti va Navro'z bayramlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Xonadoningizga tinchlik, osoyishtalik, barcha ishlaringizda rivoj tilayman. O'tgan hafta yangiliklarga unaqa boy bo'lmadi, balki o'sha uzoq muddatli dam olish kunlari bunga sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Demak, birinchi yangiligimiz bu 1-apreldan ko'chmas mulk va avtomobillar bilan bog'liq bo'lgan barcha shartnomalar endi escrow tizimi orqali amalga oshirilishi e'lon qilindi. Bu nima degani? Endi siz uy yoki avtomobil xarid qilmoqchi bo'lsangiz, ilgari bo'lgani kabi siz misol uchun uyingizni sotmoqchi yoki sotib olmoqchi bo'lsangiz, munosabatlarni notariusda naqd pul ko'rinishida amalga oshirilmaydi, balki bankda escrow shot ochiladi. Ushbu shot ochilgandan keyin sotib oluvchi bo'lsangiz, siz o'sha escrow shotiga borib pulingizni qo'yasiz. Pulni qo'yganingizdan keyin notarius onlayn tizim orqali bankdan o'sha bankka pul qo'yilganligini ko'radi va kelishuvni amalga oshiradi. Kelishuv amalga oshirilgandan keyin sotuvchi pulni bankdan yecha oladi. Sotuv amalga oshirmaydigan bo'ladigan bo'lsa, siz pulingizni, ya'ni sotib oluvchi pulini qayta bankdan yechib olishi mumkin. Bunday tizim boshqa davlatlarda anchadan beri ishlab keladi. Bu juda ham ishonchli tizim hisoblanadi va ko'p muammolarni oldini oladigan tizim hisoblanadi. Umuman o'zi escrow tizimining ko'chmas mulk va avtomobil bozorlariga ta'siri bo'lishi kutilyapti. Birinchi navbatda bu o'sha ko'chmas mulk bozoriga, chunki hozirgi kunda ikkilamchi bozor haqida gap ketayotgan bo'lsa, yaqin orada birlamchi bozorda, ya'ni barcha yangi uylarning qurilishi ham escrow orqali amalga oshirilishi aytilyapti. Bu degani mani fikrimcha bu bozorni ancha o'zgartirib yuboradi. Birinchi navbatda ishonchli qurilishlar ko'payadi, ishonchsiz qurilishlar deyarli yo'qoladi, lekin yangi uylarning narxiga ham o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Click va Xalq banki o'zining o'zaro o'sha birlashuv bo'yicha kelishuvni 2025-yilning yakuniga ko'ra tugallay olishmadi. O'sha biz o'zimizni bungacha bo'lgan dayjestlarimizda ham aytib o'tgandik. Xalq bank tomonidan Click kompaniyasining 49% ulushi sotib olinishi kerak edi. Click xuddi shunday Tenge bankning, ya'ni Xalq bankning O'zbekistondagi filiali bo'lgan Tenge bankning 49%ni sotib olish kerak edi. Ushbu kelishuv 2025-yil dekabr so'ngigacha amalga oshishi kerak edi, lekin afsuski bu kelishuv amalga oshmadi. Bu degani bu kelishuv bekor bo'ldi degani emas, balki ushbu kompaniyalar hujjatlar bilan bog'liq bo'lgan ishlarni o'z muddatida amalga oshirish olmagan. Umid qilamizki, tez orada bu ish amalga oshadi va bu fintech sohasidagi ikkita katta o'yinchi o'zaro birlashuvini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. O'tgan hafta juda ham bir qiziq исследованиялар e'lon qilindi. O'sha исследованиялар bilan shug'ullangan Kantar kompaniyasi shunday bir o'zining исследованияларni ko'rsatdiki, ya'ni 2026-yil mart oyiga kelib ko'pchilik xaridorlar attentiondan intentionga, ya'ni e'tibordan niyatga o'sha sun'iy intellekt orqali o'tayotganliklarini ko'rsatishgan. Ya'ni bu nima degani? Endi brendlar nafaqat odamlar bilan, balki sun'iy intellekt bilan ham munosabat qilishlari kerak. Sababi iste'molchilarning juda ham katta ko'rsatkich 24% o'zlarining xaridlarini sun'iy intellekt bilan maslahatlashgan holatda, ya'ni sun'iy intellektning berayotgan takliflari orqali xarid qilishayotgan ekan. Bu degani endi brendlar o'zlarining kommunikatsiyalarida sun'iy intellekt algoritmlarining ham faoliyatini hisobga olgan holatda amalga oshirishlari kerak degani. Yana bir yangilikni aytib o'tamiz. Ko'pincha mendan marketingga kerak emas, marketing kerak bo'lmagan sohalar ham bormi degan savolni berishadi va ushbu savollarga men ko'pincha javob beramanki, o'sha monopolistlarga marketing kerak emas, davlat xizmatlariga marketing kerak emas deb aytaman va kuni kecha, ya'ni o'sha 23-mart kuni mana shunday bir holatlardan birini guvohi bo'ldik deb aytsam bo'ladi. O'zbekistonda anchadan beri ishga tushishi rejalashtirilayotgan Avtoraqam platformasi ishga tushdi va o'sha dam olish kunlari ko'pchilik avtomobil haydovchilari chiroyli avtomobil raqamlarini uncha qimmat bo'lmagan, lekin nisbatan qimmat bo'lmagan, lekin bir существенный summaga sotib olishdi onlayn tartibda. Kechadan boshlab turib GAI deb aytamiz, o'sha GAI xizmatlari orqali ushbu avtomobil raqamlarini fuqarolarga berish, tashkillashtirish kerak edi. Avtomobil raqamini narxi 12-13 million pul turgan avtomobil raqamlarini sotishni tashkillashtirish juda ham yomon darajada tashkillashtirildi. Avtomobil haydovchilari ertalab 7-8 dan kelib kechqurun 8-9 gacha navbatlarda turishga majbur bo'lishdi va hattoki o'sha GAI xodimlarining kerak bo'lgandan keyin turaslarda
yoqmasa qaytib ketishingiz mumkin degan gaplarni ham eshitishga majbur bo'lishdi. Bu aynan mana shu marketingning yo'qligining yaqqol misoli. Ya'ni ularga marketing kerak emas. Boshqa avtomobil raqamini olish mumkin bo'lgan boshqa imkoniyat bo'lmagandan keyin hamma majburlikka o'sha yoqqa borishadi. Ko'chada sovuqdami, issiqdami turishadi, navbatda turishadi, qiyin ahvolda ko'chada turishadi va o'sha navbatda turib, o'sha avtomobil raqamini shuncha pul to'lab ham kutib olishga majbur bo'lishadi. Albatta, bu narsa juda ham achinarli holat. Men o'sha internet tarmoqlarida tarqalgan video, fotolarni shu yerga qo'yib ketaman, ko'rishingiz mumkin. Monopolist bo'lganingizdan keyin, boshqa joydan bu narsani xarid qilib bo'lmagandan keyin mana shunday harakat qilishadi. 16-22 mart haftaligida bo'lib o'tgan biznes va marketing olamidagi yangiliklar shulardan iborat. Yangiliklardan doimiy ravishda xabardor bo'lib qolishni istasangiz, albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Rahmat, sog' bo'ling.